Assalomu alaykum. Bugun miksersiz tayyor bo'ladigan juda ham oddiy va mazali yumshoqqina uy tortini tayyorlaymiz. Idishimizga 3 dona tuxum solamiz, 160 gram shakar, 1 chimdim tuz solib, venchik yordamida yaxshilab 4-5 minut davomida shakar erigunicha aralashtiramiz yoki mikser bo'lsa, mikserdan foydalansanglar ham bo'laveradi. Endi 80 ml o'simlik yog'ini qo'yamiz. 3-2 prosentli 200 ml qatiq quyib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi elagimizga 170 gram unimizni oz-ozginadan solamiz. Unimizga qo'shib 10 gram rezerxlitilni ham qo'shamiz. 2 osh qoshiq kakao solamiz, yarim choy qoshiq vanilin solib, elakdan o'tkizdirib olib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Unimizni 3-4 ga bo'lib, elakdan o'tkizdirib aralashtirib olamiz. Xamirimiz juda ham suyuq bo'lib ketmasligi kerak. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi tayyor bo'lgan xamirimizni ikkita idishga teng qilib bo'lib olamiz. Va qolipimizga pergament qog'ozini solib, tekis qilib tekislab olamiz. Qolipimning razmeri 36 sm, 24 sm. Endi birinchi idishdagi xamirimizni qo'yib, tekis qilib tekislab olamiz. Duxovkani oldindan yoqib qo'yamiz. Qizigan duxovkada 180 gradusda 10-15 minut davomida pishirib olamiz. Mana pişirib aldık. İkinci kurjumuzu ham xuddi shu tarzda pişirib tayyorlab olamiz. Biskvitimiz sovigandan so'ng ehtiyotkorlik bilan qog'ozini olib, ikkiga bo'lib olamiz va keyingi kurjumuzu ham xuddi shu tarzda tayyorlab olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi kremimizni tayyorlab olamiz. 30%li qo'yiq 700 gram smetanadan foydalandim. Agar smetanalar suyuq holatda bo'lsa, dokaga solib, suvini 1 soat davomida oqizib olsanglar ham bo'ladi, juda ham qo'yiq bo'lib qoladi. Endi 150 gram shakar yoki shakar upasini solib, venchik yordamida yaxshilab aralashtirib, shakar erigunicha aralashtiramiz. Va kremimizni tayyorlab olamiz va kremimiz tayyor bo'lgandan so'ng tortimizni yig'ishni boshlaymiz. Korjimizga ozgina krem solib, tekislab olamiz. Xohishga ko'ra 60 gram maydalangan yong'oq sepamiz. Bu albatta xohishga ko'ra. Endi ustiga ikkinchi korjimizni qo'yib, buni ham ustiga krem solib tekizlab, ustiga yong'oq sepib, shu tarzda tortimizni yig'ib olamiz. Tortimizni cheti va ustilariga ham krem solib tekizlab olamiz. Tortni ustini bezash uchun 2 dona shokoladni va 2 dona molochni pechenyedan foydalandim. Yaxshilab maydalab olamiz. Tortni ustini xohishga ko'ra bezasanglar bo'laveradi. Mana endi maydalangan pechenyelarimiz bilan tortimizni ustini chiroyli qilib bezab chiqamiz. Tortni bezash, aytib o'tganimdek, xohishga ko'ra tortimizni yaxshilab bezab olganimizdan so'ng tortimizni xolodilnikka 1-2 soatga sop qo'yamiz. Mana tortimiz kremlari singib tayyor bo'ldi. Endi kesib dasturxonga tortishimiz mumkin. Juda ham yumshoqqina, juda ham mazali bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'rishlarini tavsiya qilaman.